Toshkent viloyati hokimligi tashabbusi bilan Chinoz tumanidagi APK Chinoz unitar korxonasi paxtachilik klasteri dalasida 2023-yil hosili uchun g'alla ekish ishlarini samarali va sifatli tashkil etish, paxta maydonlariga sifatli agrotexnikalarni amalga oshirish yuzasidan o'quv amaliy seminar bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Viloyat hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari hududlarda faoliyat olib boruvchi klaster va fermer xo'jaliklari vakillari ishtirok etgan seminarda soha mutaxassislari tomonidan don ekinlarini belgilangan muddatda ekish, yerni sifatli holda tayyorlash, mavsumda zarur bo'ladigan moddiy texnik resurslarni o'z vaqtida va to'liq yetkazib berish xususida so'z yuritildi. Shuningdek, paxtaning yangi navlarini tatbiq qilish, paxta maydonlariga sifatli agrotexnikalar bilan ishlov berish va o'z vaqtida samarali defolantlarni qo'llash bo'yicha ma'ruzalar tinglandi. Paxta maydonida mana Amerika davlatidan kelingan John Deere yuqori unumli kombaynlarni qanday tartibda paxta terimini tashkillashtirish masalasi ham ko'zda tutilgan. Bu John Deere kombaynimizda yuqori afzalligi shundaki, bizning paxta dalalarimiz asosiy maydonlarga 90, 76 hamda 60 xemaga ekilgan bo'ladi. Paxta yig'im terimi boshlanganda birinchi navbatda pastki 10-15 santimetrdagi paxta hosilimiz nobud bo'lardi. Hozir biz seminarda mana shunday tartibda amalga oshirdikki, dala sharoitida yerning tekisligini, ya'ni nishobligini bir xil tempda olishimiz kerak. Bu sababi boyaga yuqorida aytib o'tganimda 10-15 santimetrdagi pastdagi yarus paxtalarimizda mana shu kombayn pastdan terib ketishini joriy qilganmiz. Muloqotda ta'kidlanishicha, joriy yil hududlarda kelgusi yil hosili uchun 103729 gektar suvli maydonlarga boshoqli don ekinlarini ekish rejalashtirilgan. Ushbu jarayonda qatnashadigan 324 ta atriyatga jami 698 ta mas'ul biriktirilgan. Jumladan 139 ta g'allachilik klaster agronomi, 100 ta qishloq xo'jaligi bo'limiga qarashli hududiy yer tuzuvchi, 71 ta agroinspeksiya xodimlari, 133 ta suv xo'jaligi bo'limi vakillari, 166 ta ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamda 89 ta fermerga yoqilg'i tarqatish shaxobchalari vakillari ekish ishlariga jalb qilingan. Bundan tashqari 2084 ta mexanizator g'alla ekishga biriktirilgan. Viloyatda jami 603 ta g'alla ekish texnikasi mavjud bo'lib, shundan 88 dona ochiq maydonlarga don ekish seyalkalari va 515 dona g'o'za qatorlari orasiga urug' qadovchi don sepkich agregatlarini jalb etish rejalashtirilgan. Seminarda g'alla parvarishlashga alohida e'tibor qaratish va o'z vaqtida zarur agrotexnik tadbirlarni o'tkazish lozimligi aytib o'tildi. Ishtirokchilarni qiziqtirgan barcha savollarga mutaxassis va mutasaddilar tomonidan batafsil javoblar qaytarildi.